Ўзбекистон Қишлоқ ва сув хўжалиги вазири Зойир Мирзаевнинг буғдойни ўғитлаш учун дори сепувчи тракторлардан иборат отрядлар тузиш ҳақидаги топшириғи Жиззах вилоятининг ҳамма туманларида ҳам бажарилмай қолди. Дори сепишга мўлжалланган махсус техникаси йўқ фермерларнинг айтишларича, улар ўзлари техника излаб топишга ёки дорини қўлда сепишга мажбур бўлмоқдалар. Бу ҳақдаги тафсилотлар билан мен Садриддин Ашур. Jizzax viloyatining Zafarobod tumanida yashaydigan ismi sir qolishini so'ragan fermerlardan birining ozodlikka aytishicha, vazirning bug'doyga mineral o'g'it solishga ixtisoslashtirilgan texnika otrядlari tuzish haqidagi topshirig'i bajarilmay qolgan. Vazir Zoyir Tojirovich bo'lib o'tgan selektor yig'ilishlarda bu yil yangi tizimda ishlaysizlar deb aytgandi. Masalan, bug'doyga dori sepadigan apparatlar bir joyga yig'ilib, otrядlar tashkil qilinadi va u fermerlarga navbati bilan xizmat ko'rsatadi degan edi. Buning xizmat haqi naqd bo'lmaydi, monitor markazidan fermer perechisleniya qilib o'tkazadi degandi. Endi esa hokimlar yana fermerlarga o'z aravangni o'zing tort, o'zlaring texnika topib dori sepinglar deb aytyapti, dedi fermer. Uning aytishicha, Zafarobod tumanidagi fermerlarning qarib 30% da ana shunday dori sepadigan texnika bor xolos. Selektor sepadigan texnikani shu kunlarda topish juda qiyin. Avvalgi MTPlar o'lib bo'lgan, texnikasi qolmagan. Shunaqa apparati bor fermerlarga endi yalinish kerak, iltimos qilish kerak, ularning ortidan yugurish kerak. Dorini qo'lda sepish esa unchalik samara bermaydi, chunki selektor yerga bir xil va tekis tushmaydi, dedi fermer. Ismi sir qolishini so'ragan Arnasoy tumanidan bo'lgan fermer vazir buyurgan otrядlarning nima uchun tuzilmay qolgani sababini shunday izohladi. Texnikasi bor fermerlarning texnikasini bir joyga yig'ish va undan hamma uchun bir xil foydalanish siyosati bizga yoqmadi. Nega men o'zim ishlab sotib olgan texnikamni boshqalarga tekin xizmat qildirishim kerak? Menga zapchas olib bermasa, traktorchimga oylik bermasa, nega men texnikamni berishim kerak? Ilgari ham shunday otrядlar tashkil qilib ko'rishgan, na oylik berdi, na traktorchiga tushlik qilib berdi. Shuning uchun texnikasi bor fermerlar bu otrядlarga birikmadi, dedi fermer. Jizzax viloyati hokimligining o'zini tanishtirmagan mulozimi fermerlarga xizmat ko'rsatish uchun otrядlar tuzilganini tasdiqladi. Tumanlarda MTPlar qoshida bug'doyga dori sepish uchun otrядlar tashkil qilingan, lekin hozir yomg'ir yoqqani uchun traktor yerga kira olmayapti. Shuning uchun vaqt o'tib ketmasin deb fermerlarga dorini qo'lda sepib turishni tavsiya qilyapmiz, chunki yomg'irda selitra yerga yaxshi singadi, yer qurisa otrядlar ishga tushadi, dedi mulozim. O'zbekistonda o'tgan asrning 90-yillarida fermer xo'jaliklariga texnik xizmat ko'rsatish uchun MTPlar tuzilgan edi. Biroq ozodlik suhbatlashgan jizzaxlik ayrim fermerlarning aytishlaricha, o'tgan 25 yil davomida MTPlardagi texnikalar eskirib buzilgan yoki sotib yuborilgan.